Iltimos, Sardorbek. Dil esa 25 ta o'ynab ko'rolmadi. Yangi akkaunt ochdim hali. Bot akkaunt 15-o'ringa qo'yib berarkan. Ismim hali bittayam o'ynaganim yo'q. O'zbekiston Records hali yo'q. Hali bittayam kubok olganim yo'q. Divizion 3, Divizion 2, Divizion 1, Delos legendariyasi. Pullar ko'p, shu o'yin yaxshi ekan yo'q. Degan emasman. O'ynaymiz. Endi gap eshitib qolindi, ha mayli deymiz endi. Delisa, mana do'stlar. Suram, Lotombo, mana do'stlar. Alars. Oyo, eyo, nima ya? Bilaman. Yo'q, do'stlar. Ha, vallahi, xalos. Turam. Oldingi akkauntlarimni bilasizlar, akkaunt o'chirdim. Turam. Yaxshi o'yinmanmi? Marcos Turam yaxshi edi. Qarang do'stlar. Alvarez. O'yinchi ko'p bo'lsa ham yaxshi-yu. Ko'p video olsam, videoni chiqarib bo'lmaydigan qo'ygan o'zi. Bilmaysizlarmi sizlar? Negadir sizlarga bo'ladi, menga bo'lmayapti. 10 minutdan oshyapti. 20 minutlik videolar chiqarolmayapman. 10 minutlik videolardan chiqarolmayapman do'stlar. Bo'ldi, ko'p bolalar bilan mana shu o'ynab chiqardik do'stlar. Sizlar bilan men bugun Sardorbek. Ismimni eslab qolinglar. Sardorbek obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Mana do'stlar. Obuna juda ham kerak. Ham do'stlar, obuna kerak do'stlar. Obuna bo'lishlaring zarur. Obunachini 50 ta qilsak bo'ldi. Qachon 50 ta bo'lar obunachi? 50 ta bo'lsa sizlarga kuniga 5 ta video chiqarmagan ishonsam. Ha bo'ldi do'stlar.